Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi ishlarimizni ham bitkazib oldik. Bu ishlarimizni nechtalik, narxi nechi pul va qayerga tayyorlandi, video davomida batafsil tushuntirib o'tamiz. Videomizni boshlashimizdan oldin kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling. Videomiz yoqsa, layk bosing. Unday bo'lsa, videomizni boshladik. Bu ishimiz 14 talik yog'och, yong'oq yog'ochda tayyorlangan. Monika 3D deyiladi. Materiallari Ottocento, tugmali qilib ishlangan. Rangi шампан цвет. Спинка siga 3 sm мочалка, сиденья siga 12 sm мочалка qo'yganmiz. Ko'rishinglar mumkin. Oldi oyoqlari ham yong'oq yog'ochdan gulli qilib o'yilgan kompyuter xizmatida. Xonlarimizga keladigan bo'lsak, xonlarimiz MDF dan tayyorlangan. Размер i eni 1,20, uzun 3,40. Pastlatib xontaxta qilib ishlatsak bo'ladi. Ust qismiga kompyuter xizmatida gullar o'yib berganmiz, chiroyli qilib. Ko'rishinglar mumkin. Sepilgan краска lari турецкий, yaxshi краска lardan foydalanganmiz. Orqa taraflarini uyni pardalariga moslab, pardali qilib tayyorlab berganmiz. Bu ishimizni Qirg'iziston Respublikasi, O'sh shahriga tayyorlab berdik. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 8 million so'm. Navbatdagi ishimiz, bu ishimiz 12 talik yog'och, листва yog'ochda tayyorlangan. Materiallari турецкий gulli material. Rangi oq, жемчуг цвет. Ko'rib turibsizlar. Спинка siga 2 sm, сиденья siga 9 sm мочалка qo'yganmiz. Xonimizga keladigan bo'lsak, xonimiz размер i eni 1,5, uzuni 2,75. Buni ham pastlatib xontaxta qilib ishlatsak bo'ladi. Bu ishimizni Navoiy shahriga tayyorlab berdik. Narxi 3 million 600 ming so'm. Bu ishimizga keladigan bo'lsak, bu ishimiz 12 talik yog'och, yong'oq yog'ochda tayyorlangan. Materiallari Ottocento, tugmali qilib ishlangan. Спинка siga 3 sm мочалка qo'yganmiz. Сиденья qismiga 12 sm. Oldi oyoqlari yong'oqdan gullar o'yilgan kompyuter xizmatida. Xonlarimizga keladigan bo'lsak, xonimiz размер i eni 1,20, uzuni 3,20. Ust qismiga gullar o'yib berganmiz, chiroyli qilib. Rangi шампан цвет. Bu ishimizni ham, bu ishimizni Buxoro shahriga tayyorlab berdik. Narxi 12 taligi 7 million so'm. Kimga shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar, chiroyli qilib tayyorlab yetkazib beramiz. Доставка miz vodiy bo'ylab bepul, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda доставка miz bor.